Nima uchun qattiq gapni biz xohlamaymiz? Nima uchun biz faqat shirin gap? Мёдом убивать надо. Мёдом не лечит ничего, дейді. Мёдом убивает. Білесің ба? Асал қандай даваласа, шунча аллергиясы ем болады, дейді. Стулге отырсыз, сізге арқа болады. Төшекке отырсыз, арқа бола алмайды. Қаттық нәрсеге ястаныш керек. Қаттық гәп, спартанский воспитание, дейді. Ошанге ястаныш керек. Шундагіні, сан ошанда адам болып, арқаң қатып, бақуат боласаң. Біз юмшақ нәрсе хохлаймыз. Танбих біз хохламаймыз. Kim nima desa desin, san agar baxting topgan bo'lsang, mahkam o'sha. San qirolicha bo'lyur. Chunki seni bolalarning otasi, seni sevgan, senga qatta gapirgan yana o'sha birinchi kigiz, oq kigiz dedi-yu. Ana o'sha birinchi kigiz seni baxtli qilib, qirolicha qilib olib yuradi. Kechagunda bir to'yga borganda shu qo'shiqni vaholanki qarang, men kimga yozdim? 80 ga chiqqan bir hojonamiz chiqdilar-da. Sadda bir haliga jali kiptini keltirayal tirultir xojona bo'ladigan xojona emas. Sadda xojona hali bir xalqdi. Bir qishloqdan kelgan bir ayol. Men ham qirolichaman bolam dedilar. Men maza qildim shunga, bilasizmi? Mana aytgan qo'shig'im yurak yuragiga yetib bordi xojonani ham. Men o'zimni cholimga qirolichaman. 16 ta nabara bor ekan. Kiyovlar sanab o'tdilar hammasini to'yda. Mana Mana muzikantlar bir haliga to'yda bo'lgan xalq hali versalda bo'ldi. Hamma-hammalaringizga nima deydi? Sevgilar, muhabbatim va ijodim sizlar bilan birga bo'lsin. Mani o'zim deyman, men agar o'lmasam ijodim sizlar bilan bo'lsin. Yana bir bor aytaman. Men bilan mani ijodim bu ikki xil narsa. Mani bir shaxs sifatida elamanglar. Chunki menda ham haliga ortiq narsam bor, kam narsam bor. Men ham odamlarga o'xshagan odamman.